Yo'q. Hech возбуждать qilganmisiz o'zi? Yo'q. Man o'rgataymi? Ha. Manni ikkita barmoq boru, qo'lingizdek. Jimjilog'ingiz bilan ko'rsatkich barmog'ingiz o'rtasida ikkita barmoq bor. Xo'sh. Shu qo'lingizni bundoq qiyshaytirsangiz, bundoq Г-образный bo'ladi. Tavba qildim. Xohlasangiz, menda videoga olingan kinolarim bor. Alam balo ekansiz. Qayerda turasiz? Manmi? Hmm? Yunusobodda. Qayerda ishlaysiz, qayerda o'qiysiz? Manmi? Hmm? Mammasi? Bozorda ishlayman, bozorga chiqaman. Nima sotasiz? Nima anaqa qilasiz? Tashlaysizmi, molmi, nima? Ichki kiyimlar sotaman. Yo'q. Ha? Женский? Женский mi? Ha? Hmm. Necha bor narsalar arzon garov qilib beraman lekin. Boringga qoling. Necha birmi, ikkimi bilan Boring, qoling. Bir, ikki bo'ladi. Boring, boring. O'qiganmisiz? Ha, mana shu narsaga o'qiganman. Yo'q. Ha, nima? Bilim turibdi. Men o'zi kelajakda niyatim katta bo'lganda Xudo xolasa yaxshi seksolog bo'laman. Voy. Ha, nima voy? Ha, kasb tanlash nima u? Kasb anaqami? Ayblikmi? Hech qanaqa kasb emas. Voy, bilasizmi, seksolog qanaqa katta kasb, har kim ham bo'laverolmaydi unga. Yo'q. Ha? Har bitta odam boshidan o'tadigan narsa bu. Yo'q, u siz boshqa narsa, u sizni boshingizdan o'tadigan narsani hammaga narsaga u o'rgatish kerak u narsani. Yo'q. Ha. Kim oldingizda kimdir bilan qo'rqasizmi? Yo'q, oldimda dam olib o'tirgan bolalar bor. Ha, bo'pti-da. Ha, nima? Dam olib o'tirgan bolalar bilan qo'rqasizmi? Va men sizni ustingizdan kulayotganim yo'q, kim? Men sizni vashsha mazax qilayotganim yo'q. Yo'q. Men sizga shunaqa tuyulyapti masalan. Ha, tuyulyapti-da, shuncha aytaman. Hom, nima qilay? Nima qil? Серьезно gapiring, bunaqa ja bema'ni ekansiz вообще. Bema'ni? Hı? Maqsadga o'tamizmi? Xo'sh. Qachon vaqtingiz bor? Qachon siz shuni? Bugun men dala hovlimga boraman. Voy, jinnimisiz? Yana ketishi hali xayolli. O, nima qilsa, voy, men mana shunaqa boraman yana. Dala hovlingizga xotiningiz bilan boring. Uylanmaganman-da. O'g'lingiz bor ekanmi? Sho'x. Ha? O'g'lingiz bor ekanmi, sho'xgina? O yoshligimdan bilan men bilan birga. O jinnavoy, o'g'lingiz bor ekanmi, sho'x deyapman. O'sha yoshligim tug'ilganimdan beri men bilan birga u. Jinnavoy, o'rtoqlaringiz aytyapsizmi? Ikkita yonida muskullari ham bor. Tavba.